Borsa, nimalar bo'lib ketadi deb o'ylaydi. Tekin yo'lda ketayotgan bo'ladi. Keyin dugonam bilan turtilib ketib qolishadi. Keyin dugonam hincha qarash qilgandan keyin "Oh my God, Koreyada bunaqa chiroyli qiz nima qilyapti? Keling, yaxshi qiz tanishamiz", dedi. O'zi o'lib yotgan dugonam ham "Mayli", dedi. Keyin u yoqda yo hincha bo'lib ketadi, yomg'irlar yog'ib, oh, ana ketdi yog'iga. Keyin tekin "Man sizga uylanmoqchiman", deydi. O'zi o'lib yotgan dugonam ham "Siz mani idealimdagi yigit ekansiz, mayli", dedi. Tekin "Man sizni bir ko'rishda sevib qoldim", dedi. Keyin dugonam ham "Man ham", deydi. Lekin aslida dugonam uni 5 yildan beri sevardi. Keyin bir pasda to'ylari bo'lib ketadi. Voy, buncha ne to'y bo'lib ketdi. Keyin u yog'i romantika bo'lib ketadi. Kinoma kino yurishadi. Keyin dugonamga tap qo'shiqlar yozadi. Faqat shu dugonam Koreyada emasda. Borsa, nimalar bo'lib ketadi deb o'ylaydi. Tekin yo'lda ketayotgan bo'ladi. Keyin dugonam bilan turtilib ketib qolishadi. Keyin dugonam hincha qarash qilgandan keyin "Oh my God, Koreyada bunaqa chiroyli qiz nima qilyapti? Keling, yaxshi qiz tanishamiz", dedi. O'zi o'lib yotgan dugonam ham "Mayli", dedi. Keyin u yoqda yo hincha bo'lib ketadi, yomg'irlar yog'ib, oh, ana ketdi yog'iga. Keyin tekin "Man sizga uylanmoqchiman", deydi. O'zi o'lib yotgan dugonam ham "Siz mani idealimdagi yigit ekansiz, mayli", dedi. Tekin "Man sizni bir ko'rishda sevib qoldim", dedi. Keyin dugonam ham "Man ham", deydi. Lekin aslida dugonam uni 5 yildan beri sevardi. Keyin bir pasda to'ylari bo'lib ketadi. Voy, buncha ne to'y bo'lib ketdi. Keyin u yog'i romantika bo'lib ketadi. Kinoma kino yurishadi. Keyin dugonamga tap qo'shiqlar yozadi. Faqat shu dugonam Koreyada emasda.